Ota ona mehri. Mehri, ko'p kitoblar. Kitoblar. Keyin o'zimni rivojlantirish, shaxsiy rivojlantirishga oid bepul kurslar. Bepul kurs. Qanaqa kitoblar sizga ko'proq kerak bo'ladi? Menga ko'proq shayximizni kitoblari, asosan diniy, o'sha shayximizni kitoblari, keyin diniy kitoblar ko'p o'qiyman, shular kerak menga. Narsa, xitoy tilidan sertifikat. Keyin moshina kerak o'qishga borganda. Keyin yana nima kerak? Pul kerak. Pul kerak. Sizga nima kerak hozir? Ayni damda yana xitoy tilidan sertifikat manda ham. Demak, o'zim shahrimga borib kelish va yana bittasi, nima desam ekan, ingliz tilidan sertifikat bo'la qolsin. Demak, sizga sertifikatlar kerak ekan. Ha, shu.